assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari Mumiyoning shifo baxshliligi. Mumiyo qadim zamonlardan beri xalq tabobatida juda ko'p kasalliklarga qarshi davo sifatida qo'llanilib kelingan lekin ko'pchilik odamlar mumiyo to'g'risida hech narsa bilmaydilar ba'zilar esa momiyo faqat suyak singanda ishlatiladi xolos deb o'ylaydilar momiyo tabiatning ulkan kashfiyoti davo xususiyatlari ko'lami juda keng tabiiy antibiotik hisoblanadi momiyo organizmdagi kasalni o'zi topib oladi va shu kasallikning tuzalishiga shifo bo'ladi momiyo tarkibida 28 ta kimyoviy element aminokislota bir qator darmon dorilar efir moylari asal ari zahari va boshqa moddalar bo'lib u 100 dan ortiq kasallikka davodir tomoq og'rig'ida masalan momiyodan yarim grammi ertalab va kechqurun sut asal bilan ichib turish tavsiya etiladi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring